O'zbekistondan Shveysariyaga borishi eng oson usuli. Shveysariyaga borishi orzu qilmagan odam bo'lmasa kerak. Ko'pchilik buni juda qiyin deb o'ylaydi. Lekin men buni o'zimda sinagan holda oson yo'lini aytib beraman. Birinchi o'rinda buning uchun sizga Schengen vizasi kerak bo'ladi. Fransiyadan Schengen viza olish hozir eng to'g'ri tanlov. Lekin Schengen vizani hammaga beravermaydi. Buning uchun siz sayohatchi ekanligingizni qog'ozda isbot qilishingiz kerak. Men sayohatchilar klubiga a'zo bo'lganman. Bu meni Schengen viza olishim uchun katta plus bo'lgan. Men Fransiyadan boshlanib, Fransiyada tugaydigan kruiz olganman. Fransiyada kruizimiz tugagandan keyin Shveysariyaga elektrichkada poyezdda borganmiz. Keyin Shveysariyada chiroyli zo'r otellardan birini qilib, juda chiroyli obidalarni, Shveysariyani, yaxshi chiroyli tomosha qiladigan joylarni mazza qilib tomosha qilganmiz. Agarda siz ham shunaqa chiroyli joylarga borgingiz kelsa, menga murojaat qilinglar, men sizlarga o'rgataman.